O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasining tegishli farmoyishlariga asosan ichki ishlar organlarining barcha xizmat sohalari hamkorligida giyohvandlik vositalarini chetdan kirib kelish yo'llarini to'sish, taqiqlangan o'simliklarni noqonuniy yetishtirilishini oldini olishga qaratilgan Qoradori 2024 keng qamrovli tadbirining ikkinchi bosqichi joriy yilning 1-avgust kunidan 30-sentyabr kuniga qadar respublikamizning barcha hududlarida o'tkazilishi belgilanib, tadbir doirasida Andijon viloyatida ham qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan ushbu keng qamrovli tadbirning o'tgan davri mobaynida hamkorlikda olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida jami 196 ta giyohvandlik vositalari bilan bog'liq holatlarga qonuniy choralar ko'rilib, 15 kilogramdan ziyod turli xil giyohvandlik vositalari daliliy ashyo sifatida olindi. Shuningdek, tadbirning asosiy maqsadlaridan biri ekib yetishtirilishi taqiqlangan ko'knori va nasha o'simligini parvarishi bilan bog'liq jami 110 ta holatlar aniqlanib, qonuniy choralar ko'rilishi ta'minlandi. Misol uchun Asaka tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan Qoradori 2024 tadbirining ikkinchi bosqichi davomida tumanning bir qator mahallalarida istiqomat qiluvchi bir necha fuqarolarning xonadoni ko'zdan kechirilganida ularning tomorqalaridan jami 39 tub nasha o'simligi. Buloqboshi tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirlar davomida esa bir necha shaxslarning hovlisidan 21 tub nasha o'simligi. Oltinko'l tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirda ko'plab aholi yashash xonadonlaridan 34 tub nasha o'simligi. Shahrixon tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlarda esa bir necha shaxslarning tomorqalarida jami 46 tub nasha o'simligi parvarish qilib kelinayotganligi aniqlangan. Yuqoridagi holatlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-chi moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Andijon viloyatida esa Qoradori 2024 keng qamrovli tadbirining ikkinchi bosqichi doirasidagi tadbirlar davom etmoqda.